Assalomu alaykum qadrli milliy futbol kanali obunachilari. Kecha Italiya A seriyasi doirasidagi uchrashuvda Eldor Shomurodov gol urdi. Ushbu uchrashuvdan so'ng ijtimoiy tarmoqlarda Eldor Shomurodovning goli ko'plab muhokamalarga sabab bo'lmoqda. Biz hozir sizga Twitter ijtimoiy tarmoqidagi ushbu muhokamalarni taqdim etamiz. Demak, tayyor bo'lsangiz, videoni boshladik. Twitter foydalanuvchilari ushbu golga o'zlarining ajoyib reaksiyalarini bildirishdi. Hozir men sizlarga ushbu kommentlarni birin-ketin o'qib eshittiraman. Shomurodovning gol urgani haqida kim birinchi o'yini boshlanganga o'xshaydi? Abbos Serobov. Eldor gol urdi, men birinchi yozdim. O'zi gol urgandek quvongan muxlis. Shohruh. Eldor gol urganda xuddi o'zim urganday quvondim. Afsus, durrangni ushlab qolish olmadi. Kuni yaxshi bo'lganiga futbol sabab bo'lgan inson. Shuhrat Vahidov. Shukr, bugun kuni yaxshi bo'ldi. Eldor gollarda Messidan dubl, Barsa esa g'alaba qozondi. Paulo Dybala va Alexis Sanchez ham Shomurodov bilan bir xil gol urgani haqida. Shomurodov gollar bo'yicha Dybala va Sanchez bilan tenglashib oldi. Malades Gazinovos. Barsa va Messining muxlislari bu xazinani to'g'ri tushunishsa kerak. Troll afandi. A seriyadagi gollar Eldor 2ta, Messida esa gollari yo'q. Genoa jamoasining italiyalik muxlisi Carmin Shomurodov bugungi kunda 2021-yil 6-yanvar holatiga ko'ra Lewandowski va Benzema'dan kuchliroq. Genoaning moliyaviy menejeri Luca Barabino kecha Twitterda shunday xabarni qoldirdi. Eldor muhimi qanday o'ynashni biladi. Genoa va biz tez orada uning o'sishiga guvoh bo'lamiz. Ammo bitta narsa aniqki, bizda futbol haqida biladigan va avvalambor kamtarlik inomiga ega bo'lgan bir yigit bor. Qadrli kanalimiz obunachilari, bugungi videoyimiz aynan shulardan iborat edi. Keyingi videolarda ko'rishguncha salomat bo'ling. Bizga ajratgan vaqtingizga rozi bo'lasiz degan umiddamiz.